Dünyada tinchlik va xotirjamlikdan azizroq ne'mat yo'q. Inson qachon xotirjam bo'ladi? Halovat topadi. Albatta, farzandlari va yaqinlari baxtli yashasa, hayotda o'z yo'llarini topsa, oilasida hamjihatlik bo'lsagina, uning ko'ngli xotirjamlikka erishishi mumkin. Biroq oramizda shunday insonlar borki, farzandlari va yaqinlari xorijiy davlatlarga ishlash uchun ketib, u yerda qaltis xatolarga yo'l qo'ygani, jinoyat sodir etgani tufayli halovat va xotirjamligidan ayrilgan. Afsuski siz aslida ko'rib turgan Onaizor bugun farzand dog'ida kuymoqda. Rossiya Federatsiyasiga ishlash uchun ketgan o'g'li o'z oyog'i bilan ortga qaytmadi. Maxsus reys orqali uning tobutini keltirishdi. Ona, men sizni boqaman deb tirichilikka chiqib ketgan o'g'lim. O'sha chiqib ketgancha mana qiyinchilik ko'rib, nogiron bo'lishiga qaramasdan salat sig'ida ishladi, yollanma ishchi bo'lib ishladi, qurilishda ishladi. Oxiri dokument purishlik ishini topib ishlab o'ziga kafelar ochdim, onajonim dedi. Mashinalar oldi. Keyin bilmayman, kimlardir ko'rolmasdan buni choq qazib Rossiya Federatsiyasida Ukrainaga odam olib borayotgan paytda qo'lga tushirishib tuhmat bilan qamashdi. O'g'limga qancha miqdorda ham geroin modda sop qo'yishgan mashinaga. Men o'g'lim to'g'risiz bola xolol bola unaqa ishlar qilishiga ishonmayman. O'g'lim ketgandan keyin qamaldi, qamoqqa bitdan rossiyskiy rubl qilib pul tashab berib turdim. Hech ham birovni gapiga ishonmanglar, bolalaringni jo'natmanglar, men singari qahshab qolmanglar. Safarbar qilib qo'shgan odam soniga bu armiya ko'rmagan farzandim na qurolos ushlashdi biladi, na armiya xizmatida bo'lgan. Yosh yigit mana ketib, hech chiqmandek xizmat qilmayman, odam o'ldirmayman. Onajonim, men bormayman desam ham majburlashdi deb gapirib telefon qilgancha 10-sentyabr kuni oxirgi gaplashgan. Mana hozir dronda o'tib, yarim beledan tepani olib keldim men. Namanganga keldi jasad. Yarmi yo'q, oyoqlari uchib ketgan. Hech kimga bu kunda ravo ko'rmayman. Farzandlar, meni ehtiyot qilinglar. İşlegani ketyapti demeyler, tuhmat kılışarken 23'ke kiradiyon dağı bolan bana farzantımda acırıp oldum. Bana farzantları yetim bup kaldı. Kelinim bana boş egesi otup, bana biva bup kaldı. Ben oğul sık kaldım bana, bakuçumu yukattım bana. Körüp koyulaz insanlar, Uzbekistanlı onalar, opalar. Maşette bariki şükür kılıylar, bollar yine cünetmeyler çıkayokka. İltimaslar da. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 154-chi moddasi ushbu moddada yollanish, ya'ni nizolashayotgan davlatning fuqarosi yoki harbiy xizmatchisi hisoblanmagan yoxud nazorat qilinib turgan nizolashayotgan davlat hududida doimiy yashamaydigan yoki hech qanday davlat tomonidan qurolli kuchlar tarkibida rasmiy topshiriqni bajarish vakolati berilmagan shaxsning moddiy manfaatdorlik yoki boshqa biron shaxsiy manfaatni ko'zlab, o'zga davlat hududida yoki uning tarafini olib qurolli to'qnashuvda yoxud harbiy harakat harakatlarda qatnashish uchun yollanishi 5 yildan 10 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanishi belgilab qo'yilgan. Taassufki, oramizda xorijga ishlash uchun bormoqchi bo'layotgan insonlar juda ko'p. Ularga shuni eslatib qo'ymoqchimizki, xorijga ishlash uchun bormoqchi bo'lgan shaxslar eng avvalo qonuniy yo'l bilan muhim va kafolatlangan ish joyiga borishi zarur. O'zi tanimagan va yaxshi bilmagan odamlarga ishonib safarga chiqish yaxshi emas. O'zga yurtga borganda o'sha mamlakatning qonunlariga amal qilish, jinoyat va huquqbuzarliklardan uzoqroq yurish shart. Agar shunday qilinsa, uyda ularning yo'liga ko'z tikib o'tirgan ota-onasi va yaqinlarining ko'ngli xotirjam bo'ladi, halovatini yo'qotmaydi. Aziz vatandosh, ota-onangizni halovatidan ayirmang. Hamisha ogoh bo'ling.